Alo. Keldim, uni Jahongir sog'lom markazi bor ekan. Domdami? Ha. Tikoda. Osha Jahongirdan o'tib chap qo'lga burildi. Ha. Ha. Ha, men bekka bu yerdan qochib ketyapman endi. O'shani nimani jo'natib yuboray, qayerga borasizmi? Ha, internetga kiring. Ha, le, rasm jo'natdimmi Telegramdan? Ha, kirgan bo'lsangiz, menga yozgan joy turibdi, sabshini degan. O'sha tomonida hali qistiraygan emblema turibdi menda, qistiraygan. O'shanga bitta bosing. Chap tomonda galereya turibdi, fayl turibdi, keyin geopozitsiya degan yozuv turibdi. Ana shu.
bilan bag'da yuribman Kirgili tomonda. Ha, ma'lilar sizdan so'rab oldimda aniq ushatmadi.